Urgut tuman jinoyatchilari bo'yicha sudi binosida 5 marotaba jinoyat qilgan mahkum tegishli jazo muddatini o'tayotgan vaqtida 6-chi jinoyatga qo'l urishga ulgurdi. Sudlanuvchimiz shu hayoti davomida 6-chi marta sudlanishi, barcha sudlanganliklari, ya'ni o'g'irlik, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasidan nazarda tutilgan, ya'ni fuqarolarning yashash uylariga kirib yashirin ravishda mol-mulklarni talon-taroj qilish bilan o'ziga shunday kasb qilib olgan, bir necha marta sudlanganligidan o'ziga xulosa chiqarmagan hamda sud tomonidan unga o'ta xavfli retsidivist deb qo'yilganligidan o'ziga xulosa chiqarmasdan mana bugungi kunda ham kompyuter, ya'ni noutbuk yashirin ravishda o'g'irlab, sotgan puliga spirtli ichimlik iste'mol qilib. Qaysi binoga kirdingiz? Qaysi ma'lum binoga mi? Ma'muriyat binosiga. Qaysi eshikdan kirdingiz? Buni ko'rinib. Bunisidan mi, narigisidan? Narigidan. Narigi eshikdan. Eshik qanaqa holatda? Ochiq holatdami yoki qulab? Eshik ochiq, ochiq. Buzilmasmidi? Yo'q. Sud zaliga e'tibor bering. Sudya, ta'sirga olish guruhi va guvohdan boshqa hech kim yo'q. 20 yoshdan jinoyat ko'chasiga kirgan kimsaning qilmishlari ortidan 45 yoshga kiribdiki, birorta ham yaqini qolmagan bo'lsa ajab emas. Kim qilsa aybini topadi. Pushaymonman. Umrining 25 yilini panjara ortida o'tkazgan, og'ir kasallikka chalingan bo'lishiga qaramasdan o'z jinoiy harakatini davom ettirib, mahalladoshiga moddiy zarar yetkazgan. Sud jinoyatchining qilmishini o'rganib chiqib, hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasi 4-chi qismi B bandi bilan aybli deb topilsin. Babanazar Otabek Xorvenchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi va 4-chi qismi B bandi bilan Jinoyat kodeksining 57-chi moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni maxsus tartibli koloniyalarda o'tashi belgilansin. Bukruni go'r to'g'irlaydi deyishadi. 20 yoshda boshlangan ilk qadam jinoyat ko'chasidagi hozirgacha 45 yoshga kirgan bo'lishiga qaramasdan og'ir kasallikka chalingan holda o'z jinoiy harakatlarini davom ettirdi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Bulashev, Samarqand. Chepashdan. Bu